Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun o'zida bir nechta videoroliklar tayyorladim. Shuning uchun hamma joy to'zib yotibdi. Yig'tirmasdan ustiga ustak tayyorlashda davom etyapman. Mana bu gulimni ham bugun ekib olishim kerak. Boshqa tuvakka, chiroyliroq tuvakka. Menimcha mana shu tuvakka eksam kerak, kvadratni tuvakka. Buni ham abiyomi bir xil, mana shu dumaloq tuvak bilan, mana o'zining tuvagi bilan. Faqat buni ko'rinishi chiroyliroq bo'lgani uchun shu kvadratniga o'tkazib olmoqchiman. Birinchi o'rinda penoplas sov olganman. Penoplas sov oldim. Hozir bu gulimizni tuvagidan ajratib olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana tomiri gulimizni. Agar buni tagida kasetasi bo'lsa, o'p tashlashimiz kerak. Bor ekan kasetasi, buni sekingina o'p tashlashimiz kerak. Agar buni o'p tashlamasak, gulimizni tomiri chirib ketishi mumkin. Kaseta xuddi machalkaga o'xshagan narsa bo'ladi. Hozir yaqinroqdan ko'rsatishga harakat qilaman. Oy. Mana sindirib ham qo'ydim. Bitta detgasi sindi. Yaqinda ajratilgan ekan bu ham. Mana bunda machalkaga o'xshagan narsa bo'ladi. Mana olinyapti. Shunaqa yulib-yulib olmasam boshqacha siga ob bo'lmayapti. Главный корешогига. Mana o'ralib turibdi. Agar o'p tashamasak, gulimiz chirib qolishi mumkin. Tomirlari bu oldindan uzilgan ekan. Bu yaqinda o'tkazilgan. Shuning uchun mana agar hozir sindirilgan edi, oppoq bo'lib turgan bo'lardi singan joy. Bu ancha bo'lgan singaniga. Agar hozir sindirganimda mana bunday oppoq bo'lib turardi. Sochni bo'lib. Hozir sindirmadim, oldindan singan ekan. Menimcha bu gulimizni ekishimizdan oldin tomirlarni yaxshilab yuvishimiz kerak deb o'ylab qoldim. Menimcha yuvib, tozalab ko'rib, keyin ekkanim ma'qul. Hozir buni yuvib olaman. Qarang, gulimizni yuvib oldim. Lekin tomirlari nimagadir, mana qarang, shalpayib, so'lib yotibdi. Tirsillab turgani yo'q, sveji bo'lib. Buni hozir agar sal bunday ushlasam, qirsillab sinib ketish kerak edi. Lekin bu qarang, qanaqa ahvolda o'ralashib, so'lib yotibdi. Yaxshi ham ochib yuvgan ekanman buni tomirlarni. Chirigan tomirlari ham bor ekan. Uje mana bu tarafiga qaraganda, mana bu uchlari jonsiz korichnevi rangda bo'lib yotibdi bular. Mana sinmaydi ham, o'ralashib ketyapti. Bularni kesib tashlaymiz menimcha endi. Chunki
Bunu bar bir çırp gitadi. Uçuşu optaşıganım yaşı. Bunga hazır endimin. Çırıgaman şu kasallangan tomurlarını kesip taşıyman da. Bronta udobreniyaga botirib qo'yaman yoki xomga yoki fitosporin emga, chunki tomirdagi kasalliklarni hammasini yo'qotishimiz kerak. Qurib qo'ygan xas-xashaklarni ham olib tashlayman. Chiroyli qilib ekib olaman. Arağını suge fitosporin em sov aldım. Şu lekaga tayyorladım. Şu mana şunu o'ziga botirib qo'yaman. Keyin yana tomirga ham quyib yuboraman. Zarar qilmaydi. Eritib olamiz pastamizni. Fitosporin em degan pastani soldim. Erib tursin ungacha uni kesib tozalab olamiz. Qaychini dezinfeksiya qilib olaman. Gulimiz sal nozikroq, shuning uchun qaychini spirtda yoki perkisvodorodda dezinfeksiya qilib artib o'rganlaring yaxshi. Endi bu tomirlarni kerak emas tomirlarni kesib tashlayman. Chunki buni qoldirganim bilan umuman foydasi yo'q. Naberot zarar bo'lishi mumkin, chiritib yuborishi mumkin. Uchi vaqtida olib tashlaganim ma'qul. Oq joydan kesib olamiz, qoraygan joylarni to'lni yo'qotish uchun. Nimaga bunaqa so'lib yotibdi, hayronman. Qanaqa kasallik bo'lgan bunda niyam bilib bo'lmaydi. Lekin juda ham ko'p bunaqa tomirlari. Mana bu tomiri mana ipi chiqib yotibdi уже ichidan. Bu ham yaroqsiz. Yuvayotgan vaqtim o'zidan o'zi uzilib ketdi ko'p tomirlari. Demak, kasallangan tomirlari bo'lgan. Yaxshi ham ochibman deb qoldim. Yaxshi ham yuvibman deb. Mana bu tomiri ham qorayib yotibdi. Anchirim guli tezda tomir chiqarib yuboraveradi. Tomirida problema bo'lmaydi. Eng asosiysi gulni ko'p suv berib chirtib qo'ymasligimiz kerak. Shuning uchun agar tomirni chirtib qo'yadigan bo'lsak, suv ko'p berib, уже gul nobud bo'ladi. Kam-kamdan tagi qurishiga qarab suv berishimiz kerak. Suvni ko'paytirib yubordingizmi, darrov gul orqaga ketadi. Oldinga o'sish bo'lmaydi. Mana shu tomiri ham juda nito. Mana shuni ham kesib tashlayman. Mana bu tomirlari ham jonsiz. Menimcha bo'ldi. Juda ham ko'p tomirni kesib tashlamay. Yo, mana bu yoqda ham bor ekan.
Yo, bu mapti hal aldat maslansın. Bularım yaroqsiz tomirlar ekan. Tegmasimdan uzilib kelayotgan tomirlari ham bor. Bu gülümüzünü fitosparin emlik tayyorlab olgan suvimizga sop koyamız. Yarım soat duradı. Tomirim kesilip gitti. İstemegen halde kesilip gitti tomiri. Bitadi. Ana. Endi bunu yarım soatga qoldiraman mana şu fitosparin emlik suvga. Tomiridagi bor kasalliklarni yo'qqa chiqaradi fitosparin em. Mana buni ham uzib olganimni ham soptiraman. Yarim soatdan keyin ekib olaman. Yarim soatgacha mana shu holda turadi. Yarim soat o'tdi o'rtoqlar, mana chiqarib oldim suvdan. Endi hozir buni qo'yib turaman-da. Aktiverunni ugl tabletkasi bor menda. Shuni 3 dona maydalab olaman. Buni suvdan chiqarib oldik. Ancha joylarini tomirlarini kesib tashladik. Endi mana shu kesgan joylarimizni tomirlariga ugl aktiv tabletkasini sepamiz. Men yana bitta ikkita katta tomirlarni ham olib tashladim. Chunki juda ham qorayib qo'ygan. O'zimcha o'ylagandim, fitosparin emga solganimdan keyin balkim yaxshi tomonga sal bo'lsa ham jonlanar deb o'yladim, jonlanmadi. Shuning uchun kesib tashlayapman mana. Kerak emas tomirlarni kesib tashlayman. Foydasi yo'q uni olib o'tirganim bilan. Antiyurum tez tomir chiqarib ketadi. Shuning uchun qo'rqmasdan kesib tashlasak bo'ladi. Mana bu qurigan xaslarini olib tashlayman. Bularni ham tozalab ekkanimiz yaxshi. Bo'lmasa chirishiga sababchi bo'lib qoladi bular ham. O'ylayapman, mana shu ikkalasini ham olib tashasammi deb o'ylayapman-da, tomiri juda kichkina bo'lib qoladimi deb yana tegmayapman. Yo'q, bo'ldi, mana shu holda qoldiramiz. Mana shu ugl tabletkamizga yaxshilab botirib olamiz endi. Mana hamma yog'i botirildi. Endi buni yana bir 10 minutga quritishga qo'yaman. Qurish kerak mana shu ugl tabletkasi tekkan joylar yaxshi qurisa, keyin hech qanaqa chirishlar bo'lmaydi. Qolganini ham to'kib o'raylik ustidan. Mana hamma yog'iga tegdi. Ugl tabletka chirishiga qo'ymaydi. Sog'aytirib yuboradi. Shuning uchun aktiverunni ugldan sepib olaman. Buni yana 5 minut yoki 10 minutga qurishiga qarab quriguncha kutamiz. Gulimiz ham qurib qoldi ancha. Mana
Endi 2 bo'lsak ham bo'ladi. Shu tuvakka 2 bo'laman men. Mana bu sinib qolgan detkasini tomirlatishga qo'yaman. Agar tomir otsa ekaman, tomir otmasa buni iki bo'lmaydi. Tomiri bo'lishi uchun ozgina suvga qo'yib qo'yaman. Urup joylashtiramiz tomirlarni tayagacha borishligi uchun tuprog'imiz. Oynani ochib qo'yib video olyapman. Ko'chada o'tganlarning ovozi ham eshitilib turibdi. Uzr so'rayman. Noqulayliklar uchun. Menimcha bo'ldi. Yana ozgina tuproq solaman. Çünkü su quyishimni ham hisobini olyapman. Su quyganimizdan keyin bar tuprog'i bosiladi. Mana o'rtoqlar. Shunday qilib ekib oldim. Endi bunga boyagi botirib qo'ygan fitosparin M suvimiz bor edi-ku. O'shandan suv quyaman, tagidan suv chiqib ketishiga qarab. Undan keyin soyagina joyga oq qo'yaman. Tik tushadigan quyoshga qo'ymaymiz. Esingizdan chiqmasin. Yangi ekilgan gullarni u qanaqa gul bo'lishidan qat'iy nazar tik tushadigan quyoshga qo'ymay turasiz. To o'ziga kelib olguncha quyoshni yaxshi ko'radigan gul bo'lsa ham birdaniga quyoshga qo'yib bo'lmaydi. 1-2-3 kun soya salqında saqlaysiz. O'ziga kelib olgandan keyin sekin-sekinlik bilan quyoshga o'rgatib borasiz. Agar birdaniga quyoshga qo'yib qo'yadigan bo'lsak, gulimiz nobud bo'lib qolishi mumkin, ko'tara olmasligi mumkin quyoshni va nurlarini. Shuning uchun 2-3 kun soyada saqlayman, sprey qilib turaman. Yana undan keyin sekin-sekinlik bilan yorug'roq joyga, yana ham yorug'roq joyga o'tkazib, sekin-sekinlik bilan o'rgatib boraman. Birdaniga gulga nagruzka qilib qo'ymaymiz. Shu bilan bo'ldi, menimcha hamma narsani aytib o'tdim. Yantarni kislotada sprey qilsak ham bo'ladi, gullariga tekkizmasdan stressga tushib qolmaydi, tezroq o'zini tutib ketadi. Aspirinlik suvda ham sprey qilsak bo'ladi. Men aspirin ko'p ishlatmayman. Yantarni kislota yoki bo'lmasa oddiy suvda sprey qilib turaman. Shu bilan videorolikim yakunlasam ham bo'ladi. Kanalimda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosing va keyingi videoroliklar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.